Assalomu alaykum, mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Demak, bugungi qurultoy eshittirishimizni yoshlar davrasida olib bormoqdamiz va albatta mana yaqinda 31 avgust kuni O'zbekiston mustaqilligiga 20 yil to'ladi. Mana 20 yil ko'z o'ngimizda kechdi, butun muammolari, butun zalvori bilan. Endi keyingi 20 yil qanday bo'ladi degan savol javobini biz yoshlarga bermoqchimiz. Bugungi dasturimizda mana 25 yoshda bo'lgan Nazirulloh ishtirok qilyapti. Abdulla degan yigit bilan suhbatlashdik. Shu bilan birga Rustamjon Sobitov Shvetsiyada jurnalist biz bilan aloqada va Bishkekdagi studiyada yana ikkita jurnalist. Hamkasbim Basira va Yosh to'lqin loyihasini mana shu koordinatori To'lqinjon studiyada. Hammaga xush kelibsizlar deb eshittirishimizni boshlashdan oldin bir odamlarga biz mikrofon tutgandik, yoshlarga. Va ularning fikri uchga bo'lindi. Ya'ni birovlari demokratiya bo'lishini xohlar ekan, birovlari islomiy jamiyat, yana birovlari kommunistik jamiyat bo'lishini xohlar ekan. Islomiy davlat bo'lishini xohlayman. Kommunist jamiyat bo'lishini xohlayman. Xudo xohlasa, keyingi 20 yil demokratiya ko'proq bo'lishini xohlayman. Keyin internetga ham, institutlarga, institut, oliy o'quv yurtlariga kirib bo'lishini xohlayman. Demak, mana kommunistik jamiyat, islomiy jamiyat va demokratik jamiyat bo'lishni xohlaganlar toifasiga bo'lindi. Bularning yoshlari 18-17 yashar, bolalar hammasi O'zbekistondan. O'zbekiston va Markaziy Osiyodagi siyosat borasida qit'alararo muloqot. Ozodlikning qurultoy eshittirishida. Avvaliga Samarqand bilan, ya'ni O'zbekiston bilan bog'lansak, Samarqandning olis qishloqlarida istiqomat qilayotgan Zarnigor Ishonqulova biz bilan aloqada. Zarnigor, assalomu alaykum. Mana bundan 20 yil keyin qanaqa jamiyat bo'lishini xohlar edingiz, ya'ni O'zbekistonda? Mana bilasiz, hozir men qishloqdamanda, Samarqandda. Samarqanddaman. O'shanga bu yerda ko'ryapman, juda ham qiyin ketyapti-da, chunki svet yo'q, gaz yo'q, suv vabshe yo'q. Qayerdan uzoq joylardandir anaqa olib kelishyapti suvlarni, changi, suvlarni ilaga, keyin o'sha svetlarni qo'yib berish yaxshi bo'lardi, gazlarni. Shunaqangi bechira qishloqdagilar yig'liydi, xor bo'ladi, shunaqangi o'tdi-da, anaqa o'choqlarda ovqat qilishar ekan bo'ldi. Endi bizda unaqa emas, Toshkentda. A bu yerda shunaqa ekan. O'shanga shunaqa prezidentimizni mana shu taraflarga qarashini xohlardim-da. Qarasin u yoq bu yoqga chetlarni, faqatgina o'sha poytaxtga emas, chetlarga qarasin. Bu yerda umuman sharoit yo'q. Zarnigor, ya'ni qanaqa jamiyat bo'lishini xohlaysiz? Jamiyat bo'lishini, bilasizmi, shu hamma o'zini nima deydi, bir anaqasi. Zarnigor bilan, ya'ni O'zbekiston bilan aloqa uzilib qoldi. Eshittirishimizni davom ettiramiz. Havo mavjlarida ozodlikni qurultoy eshittirishi. Islomiy davlat bo'lishini xohlayman. Kommunist jamiyat bo'lishini xohlayman. Xudo xohlasa, keyingi 20 yil demokratiya ko'proq bo'lishini xohlayman. Keyin internetga ham, institutlarga, institut, oliy o'quv yurtlariga kirib bo'lishini xohlayman. Endi bizni eshittirishimizda hozir, demak, Rustamjon ishtirok qilyapti Shvetsiyadan. Yosh jurnalist Rustamjon, eshityapsizmi? Ha, eshityapman. Sizni, masalan, sizni tengqurlaringiz, sizni yoshingizdagilar shu O'zbekistonda qanday jamiyat bo'lishini xohlaydi, ya'ni kelajakdagi yanagi 20 yilda? Toshkentga bo'lish bu yerda uncha to'g'ri emas deb hisoblayman. Sababi bir xil yoshdagi odamlar har xil narsani xohlaydi endi, har xil jamiyatda. Masalan, siz o'zingiz nimani xohlaysiz? Rustamjon, nimani xohlaysiz? Endi men bunday olib qaraganda namoz o'qiyman. Ramazon kelganda ro'za tutaman. Qur'onda endi Allohni muqaddas kalomi deb bilaman, kitob. Lekin menda diniy bir bu yo'q, ya'ni men diniy bilimga ega emasman. Shukr, diniy. Lekin bu dunyoviy bilimlardan qanchadir xabardor bo'ldim. Men mana shu yerda Shvetsiyada yashab, umum dunyo iqtisodiyoti, xolosa umum dunyo siyosatidan qanchadir tanishdim va albatta mana shu doirada men fikr yuritaman. Shu narsani qancha yomon yoki yaxshiligini tushunaman. Shuning uchun men shu demokratik yo'nalishda ish olib boryapman. Mana shu demokratik yo'nalishda harakat qilishni o'zim uchun to'g'ri deb bildim va kelajakda demokratik davlat jamiyat qurilishini tarafdoriman. Demak, Rustamjon demokratik tuzum tarafdori, ya'ni yoshlar bir avlodi sifatida yaqin kelajakda
Demak, keyingi 20 yilda O'zbekiston demokratiya bo'lishini tarafdori Nazirullaga bog'lanamiz. Nazirullo, 25 yoshda. Nazirullo, eshityapsizmi bizni? Qanday aka, eshityapman. Demak, sizning nazaringizda mana 20 yil kechdi. 25 yoshdagi ekansiz-da, o'sha O'zbekiston mustaqil bo'lganda ko'zingiz oldida mana yaxshimi yomonmi 20 yil o'tdi. Endi bu yog'iga qanday bo'lsin sizni fikringiz? Qanaqa jamiyat bo'lishini xohlaysiz keyingi 20 yilda? Aka, ya'ni O'zbekistonda erkinlik bo'lsin. Ya'ni O'zbekistonda bizni, misol uchun O'zbekiston fuqarolarini 20 yilda O'zbekiston shunchalik o'zgarsinki, 20 yilda bizni Rossiyaga boraylik, ya Ukrainaga boraylik, Turkiyaga kelaylik, ya boshqa davlatlarga boraylik. Biz ya'ni mardikor ularak bormaylik, ya'ni biz ham ya'ni turistik kabi ya'ni insonlar bo'laylik. Ya'ni erkinlik bo'lsin, ya'ni dinimizga sarbastlik bo'lsin, ya'ni erkinlik bo'lsin. Dinimizni misol uchun O'zbekiston Respublikasida biz dinimizni yasholmayapmiz misol uchun. Namozimizni sarbast qila olmaymiz misol uchun. Shu 20 yilning ichida misol uchun ularning hammasi ya'ni bo'lishi kerak. Ya'ni bu ya'ni ham biz ya'ni kech qoldik misol uchun. Masalan, men Turkiyada yashayman misol uchun. Turkiyada hamma narsaga erkinlik misol uchun. Demokratiya bor misol uchun. Xostonasiga masalan, ya'ni turkcha gapiryapman. Ya masalan, doktorxonalariga keting misol uchun bemalol misol uchun ochratingiz bilan hamma narsa. Lekin O'zbekistonda unaqa sharoitlar yo'q. Misol uchun demokratiya deganda misol uchun, ya'ni men hech bir narsani misol uchun O'zbekistonda hozirgi paytda ko'rmayman aka. Bilmayman ham hattoki. Ya'ni O'zbekistonga borsam men uchun ya'ni hayajon, ya'ni O'zbekiston ya'ni holiga ya'ni kulishdan boshqa narsa emas. Ya'ni O'zbekistonda erkin jamiyat bo'lishini xohlaysiz, ha? Shunaqami? Abzatilni, ya'ni biz misol uchun hammamiz misol uchun musulmonmiz, alhamdulillah musulmonmizmi? Biz dinimizda yashashimiz shart. Ya'ni u Allohning amridir, uni dinimizda yashashimiz shart. Misol uchun biz misol uchun namozimizni qilamiz, o'zimiz uchun qilamiz, ya'ni birov uchun qilmaymiz, o'zimiz uchun qilamiz. Lekin islomlikka ya'ni biroz erkinlik bo'lsin, ya'ni demokratiya bo'lsin. Misol uchun mayli demokratiya bilan islomni uni qarishtirish kerak emas. Mayli bizga misol uchun biroz erkinlik bo'lsin, misol uchun biz misol uchun har kim qilsa o'zi uchun qiladi, lekin har kimni misol uchun o'ziga misol uchun sarbastlik bersin, ya'ni erkinlik bersin misol uchun. Bizni misol uchun O'zbekiston fuqarolarini misol uchun Rossiyaga keting, odamlar ko'rsa misol uchun bu mardikor yoki bu qul deb biladi misol uchun bizni misol uchun yoki bular boyvachcha yoki yaxshi bir yashaydigan xalq deb bilmaydi. Biz uni xohlamaymiz misol uchun. Biz misol uchun hammamiz mehnatkash insonlarmiz misol uchun. O'zbek xalqi misol uchun qayerda bo'lishidan qat'iy nazar mehnatkash. Misol uchun biz qayerda bo'lsa mehnatimizni qilamiz, halol pulimizni topamiz. Misol uchun birovlarga oshiqib aldab yoki o'bu bilan Nazirullo, demak sizni fikringizni tushundim. Erkin jamiyat tarafdorisiz. O'sha islomiylikka biroz moyil bo'lgan erkin jamiyat tarafdorisiz. Endi mana Yevropada bank tizimida ishlayotgan katta mutaxassis, demak Abdulla bilan bog'landik. Biz Abdulla bilan eshitishimizdan oldin suhbatlashdik va Abdullaga mana shunday savolni berdik. Ya'ni siz keyingi 20 yilda qanday jamiyat xohlaysiz degan savolni berganimizda mana bunday javob berdi. Ana shu suhbatga quloq tutib keyin eshitirishimizni davom ettiramiz. Nima, bunaqa 20 yil aytolmayman. Hozir shu Yevropada yashash shanosidan taqqoslab ko'rsa, ko'ryapmiz o'zi. Men lichni to'g'ri islomiy jamiyat bo'lishini xohlayman. Bu degani anoq emas. Там har xil номинальный islomiy jamiyat emas, haqiqiy там. Nima deydi? Как оно есть deydi, qanday bo'lganday. Nima deb o'ylaysiz? Mana payg'ambar davrida shunaqa mukammal diniy davlat bo'lgan deb o'ylaysiz va ana shunaqa davlat tarafdori, shunaqami? Endi u noto'g'ri tushunmaslik kerak-da. U payt juda progressiv jamiyat bo'lgan, masalan, har tomonlama, fan, meditsina, har xil iqtisodiyot tomonidan juda progressiv bo'lgan. Shu progressiv bitta jamiyatda, islomiy anolar bilan, qonun qoidalar bilan bo'lishni xohlayman. Boshqa din vakillari, jinsiy ozchiliklar, keyin ateistlar, shularga qanaqa toqatlilik bo'ladimi, bo'lmaydimi? Endi u tarixda ma'lumki, boshqa din vakillari ham bemalol yashab o'tirgan, faqat ularga o'zlarining huquq qonunlari hammasiga bo'lgan. Lekin mana bu jinsiy ozchilik, bu masalan, hech qaysi din vakillarida bu yo'q narsa, u g'ayri-insoniy narsa deb bilaman. O'sha uchun u masalan har odamni qilish mumkin, lekin bunaqa media tomonidan targ'ib qilinishi yoki bu oddiy holat deb tushunilishi, men bunga qarshiman. U bo'lmaydi masalan. U g'ayri-insoniy bir narsa deb o'ylayman, bu jinsiy ozchilik tudasida. Endi ayollarga bo'lgan huquqlar qanaqa bo'lsa, mana shu kelajakdagi 20 yillik jamiyatimizda? O'zi yaxshi aytdingiz, islomda ayollarni kamsitish mumkin emas. Shu qanaqa huquqi bo'lsa, hamma huquqqa ega, lekin hech qanaqa kamsitish anosi yo'q. Men hech tarixdan bunaqa
example, buni kattaroq kontekstda qarasangiz, bu butun bir nima deydi, legal system bu. И juda nima deydi, progressive legal system bunaqa narsalar. U masalan bitta narsani olib turib, tam har tomonda analiz qilinmay turib, bu bo'ladi, bo'lmaydi emas. Как оно есть bo'lsa, qanday aytilgan bo'lsa, shunday qilingan bo'lsa, u juda progressive jamiyat bo'ladi. И ayollar ham hech qanaqa huquqdan kam emas. Hamma narsani qila oladi, masalan. Faqat erkak erkakga yarasha ishlar qiladi, tam huquq borasi, ya'ni ayol va ayolga ishlasi yo'q. Endi mana 25 yoshdasiz va O'zbekistonda islomiy jamiyat qurilishini xohlaysiz. Va bu xohish qachon paydo bo'ldi? So'nggi 5-6 yillik ta'lim jarayonidami yoki oldindan shunaqa bo'ldiz? Bunaqa fikr, masalan, ko'p o'zbekistonliklar chet elda yashadik, bilasiz. U chet elda yashaganda bu yerda demokratiya juda katta cho'qqiga yetgan, hamma xohlagan ishini qiladi. Lekin u buni analiz qilganingizdan keyin u demokratiyani ichida ko'p narsa bor. U jamiyatga foydasi keltiradigan ham, keltirmaydigan narsalar ham ko'p. U masalan, bu yerda bunaqa narsani oddiy holat deb tushunishadi. O'shandan keyin bu jamiyatdagi bo'lgan muammolar tugamaydi masalan. Har xil kriminal yoki kasallik, prostitutsiya, mana shunaqa narsa o'shib boraveradi. O'shandan keyin odam nima deydi, fikrlab shunaqa narsaga keladiki, bu narsalar cheklanishi kerak. Bu cheklanish odam insonni erkinligi emas, balki butun jamiyatga foyda keltiradigan cheklanish. O'shandan keyin bu mana shunaqa jamiyat bo'lishini как бы fikrlash o'shanga kelasiz. Demak, bu 25 yashar Abdullaning fikrlari edi. Hozir biz Bishkekdagi studiyaga bog'lansak, Bishkekdagi studiyada mana Basira hamkasbim va To'lqinjon o'tiribdi. Basira, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana turli fikrlarni eshitdingizlar, mana qurultoy qatnashchilarining fikrlari, yoshlarning fikrlari, yoshlari 25 yashar bolalar mana. Bularning fikrlariga sizlarning munosabatingiz qanaqa? Kutilmagan bo'ldimi mana shunday fikrlar yoki kutilganmidi? Kim boshlaydi? Basira, siz boshlaysizmi? Yo'q, To'lqin boshlasin. Marhamat, yosh To'lqin loyihasini Basira ko'rsatib turibdi, To'lqin boshlasin deb. To'lqinjon, so'z sizga marhamat. Endi hozir eshitgan fikrlardan kelib chiqib bir xulosa qiladigan bo'lsak, bu O'zbekistonning bir nechta bir nima deydi, sivilizatsiya, bir nechta bir yo'nalishlarni markazida qolgan bir davlatligini, jamiyatligini ko'rsatib turibdi. Bir tarafdan mana islom diniy bir jamiyat qurishga moyillik bildirganlar juda ko'p bo'ldi, masalan, yoki bo'lmasam shu diniy bo'lsa ham demokratik, yoki bo'lmasam mutlaq demokratik jamiyat qurmoqchi bo'lganlar bo'ldi. Hatto yosh qiz kommunist bir jamiyat qurishga bir moyillik bildirdi. Endi bularni hammasini bir nima deydi, tahlil qilib chiqadigan bo'lsak, bu O'zbekistonning bir juda ham qiziq joyda joylashgani, o'zbek jamiyatining bir shu demokratiya bir tarafdan din, bir tarafdan yana bir tarix nima deydi, bir to'qnashgan joyda turganini bir ko'rsatib turibdi-da. Shu tarafdan olib qaraydigan bo'lsak, bu kutilgan hol. Hozir rostdan ham juda ko'p yoshlar bir necha turga bo'lingan, ayrimlari bir islomiy mamlakat, islomiy bir jamiyat quramiz deyishsa, ayrimlari demokratik shu bir prinsiplarga asoslanib bir davlat quramiz deyishadi. Tarixga qarab, bir tarixga boqib, bir kommunizm vaqtida yashagan davrlarga boqib, bir kommunizm yaxshi ekan degan yoshlar ham bor, yo'q emas. Lekin mening fikrimcha bu kutilgan hol. Endi Basiradan so'rasak, Basira, nima deb o'ylaysiz, sizning nazaringizda mana shu O'zbekistonda islomiy xalifalik qurishni istayotgan yoshlarni guruhi gavjummi yoki demokratik jamiyat qurishni xohlaydigan yoshlar ko'proqmi, nima deb o'ylaysiz? Abdulla Iskandar, menimcha ikkalasi aytgan ikkala yo'nalishingizda ham yoshlar bor. Birinchisini ko'proq uchrashiga sabab aynan O'zbekistonda shu islom diniga bo'lgan shu siquv deb o'ylayman, kuchli nazorat. Ya'ni aytilgandek, o'sha nimani siz nima desam, nimani siz nimani ustiga bosim o'tkazsangiz, u kontr bosim ko'rsatadi. Nimani siz shu haqiqatdan bosim o'tkazsangiz, o'sha narsa shirin tuyuladi. Ya'ni ruslarda zapretnoy plod sladok degan narsa bor. O'sha man etilganligi uchun, u qattiq nazoratda bo'lgani uchun yoshlarni unga bo'lgan o'sha talpinishi ko'proq deb o'ylayman. Bu Yevropani ko'rgan yoshlar yo boshqa yoshlarni nazarda tutayotganim yo'q. Aynan O'zbekistonda ichidagi yoshlarni men nazarda tutayapman. Ikkinchisi, demokratiya yo'nalishida tarbiya ko'rmoqchi bo'lgan, o'sha demokratik davlatda yashamoqchi bo'lgan yoshlar ham ancha.
ularni paydo bo'lishiga menimcha ayni mana shu hozirgi davrimiz o'z ta'sirini o'tkazadi deb o'ylayman. 20 yildan keyin O'zbekiston yoshlari qanday davlatda yashashini istaydi deb so'rasangiz, menimcha demokratik davlat deb javob bergan bo'lardim. Ya'ni aynan mana shu o'zimizni chiroyli qilib yozilgan konstitutsiyadagi huquqlarimiz poymol qilinmaydigan, ya'ni e'tiqodni tanlash huquqi, xohlagan so'z erkinligi deymizmi, hammasi shu ishda amalda qo'llanilishini istagan bo'lar edim. Mana shunday davlatni yoshlarga tavsiya etgan bo'lardim va shuni orzu qilgan bo'lardim, aynan o'zbekistonlik yoshlardan biri sifatida. Basira, endi yana o'sha suhbatdoshlarimiz bilan bog'lansak, Narzullo mana Turkiyada yashayotgan, istiqomat qilayotgan 25 yasharlik o'zbekistonlik yigit. Narzullo, nima uchun mana shu o'zgarishlarni istayapsiz? Ya'ni O'zbekistonda 20 yillik davr yomonmi sizning nazaringizda? Ajdodlarimizning avlodi bo'lib yashay olmayapmiz, ya'ni. Bizning ajdodlarimiz, ya'ni buyuk insonlar bo'lib o'tgan, lekin ya'ni avlodi bo'laylik, ya'ni u insonlarning avlodi bo'lib yashaylik. Demokratiya bo'lsin, ya'ni demokratiyaga biz qarshilik joyimiz yo'q, ya'ni erkinlik bo'lsin. Ya'ni dinimizga erkinlik bo'lsin. Birinchi ochratda dinimiz, ya'ni undan boshqasini istamaymiz, ya'ni din, ya'ni biz uchun eng birinchi vazifa turadigan dindir. A demokratiyachi? Ya'ni erkinliklar. Masalan, demokratiya misol uchun demokratiya degani misol uchun diningizga da, misol uchun Turkiyada yashayapmiz. Dinga ham erkinlik bormisa, demokratiyaga ham demokratiya bor Turkiyada. Demokratiya bor, erkinlik misol uchun dinga bir qarshigan joyi yo'qmi misol uchun Turkiya hukumatining? Endi O'zbekistonda ham mana masjidlar ishlayapti, sovet davridagidek unaqa kuchli masjidlarga qarshi bir nimani ko'rmaymiz-ku. Masjidlarning sahni to'la, odamlar roza tutyapti. Mana prezident qaror chiqardi, o'sha Ramazon bayramini bayramlash haqida. Yoshlar boryapti, roza tutyapti. Ya'ni bu men misol uchun O'zbekiston Respublikasining bir qishloq joyida turaman. Bizning masalan qishlog'imizda misol uchun masjid yo'q, misol uchun masjid yo'q. Masjid bo'lish uchun necha puldir pul istayapti. Ya u bo'lmagan narsalar, ya'ni va hokazo narsalar. O'zbekiston ya'ni ko'zbeomachilik ular. Misol uchun taroba namozi misol uchun O'zbekistonda jamiylarda misol uchun masjidlarda meni shaxsan eshitdim, taroba namozini qildirmayapti. Ya'ni masjidning oldidan menisa turibdi deb aytayapti. Bu gaplarni ham eshitgan paytimiz bo'ldi. Ya'ni inshaalloh ular yolg'ondir, lekin biz eshitdik yani bu gaplarni ham. Mayli, Nazirullohning fikrlari edi. Endi Rustamjon bilan bog'lansak, Shvetsiyadan. Rustamjon. Ho'p, eshityapman. Mana turli fikrlarni siz ham eshitdingiz. Mana shu Yevropadagi dorul furunlardan birini tugatgan va o'sha Yevropadagi banklardan birida ishlayotgan katta mutaxassis. Bu Abdullajon. Men Rustamjondan fikr so'ramoqchi edim. Siz Rustamjon, Abdullaning fikrlariga qanday qaraysiz? Hozir bir narsaga tushuntirish kiritib o'tmoqchi edim. Men oldingi gapirganimda demokratiya haqida gapirib o'tdim. Lekin bugungi mana shu Yevropadagi demokratiyani O'zbekistonga shunday holatga ko'chirish tarafdori emasman. Sababi demokratiyani o'zini chegaralari, uni o'zini o'lchovlari haqida Yevropaning o'zida ham juda ko'p tortishuvlar bo'lyapti. Lekin asosiy aksioma, ya'ni shu o'zgarmas bir nimani olsak, men xohlayotgan narsa shu O'zbekistonda shunaqa bir jamiyat bo'lish kerakki, qonun ustuvorligi, ya'ni diktaturadan asli qonuni bitta shaxs qonundan ustuvor turadi va u xohlagan paytda xohlagan qonunni o'zgartiradi. Albatta, endi diktaturaning darajasi bo'ladi. Lekin eng asosiy qonuni o'sha. Endi men xohlayotgan narsa mana shu men bugun ko'rayotgan, o'zimni ko'zimdan ko'rib yashayotgan Yevropa mamlakatida men shu qanchadir mana shu qonun ustuvorligini ko'ryapman. Ya'ni bu yerda shaxs roli qonun oldida pastroq. Ya'ni bitta odam bitta qonun buzarlik qilsa, u kim bo'lishdan qat'iy nazar, prezident bo'ladimi yoki boshqa odam bo'ladimi, u qonunni oldida javob berish kerak. Shuning uchun men qo'rqayotgan narsa, meni bezovta qilayotgan narsa nima desiz, mana shu bitta odamga shu ko'pgina imkoniyatlar berilishligi, shu odamni haddan oshishligiga, ya'ni mana shu hukumat haddan oshishligi, chegaradan o'tib ketishlikka va xalqqa zulm qilishiga olib keladi. Shuning uchun men mana shu kelajakda orzu qilaman, umid qilaman. Bizda albatta mana shu jamiyatimizda, ya'ni O'zbekistonda sog'lom, bugungidek emas, sog'lom oppozitsiya vujudga kelishi kerak. Ya'ni shu oppozitsiya, garchi qandaydir qarshi fikrlar bildirib, qanchadir oldiga surilishga xalaq berib tursa ham, lekin bu eng zo'r bir doriki davo mana shu diktat, ya'ni hukumatda turgan
shaxslar, shu hukumatda turgan partiya deymizmi, shaxsini haddan oshishiga yo'l qo'ymaydi. Uni kamchiliklarini ochib turadi, uni tanqid turadi va mana shu narsa bilan uni haddan oshishligini chegaralab turadi. Mana shu meni nazarimda qanchadir yaqin. Albatta men mana shu Yevropada bo'layotgan mana jinsiy oshchilik va shunga o'xshagan narsalarga men ham qarshiman, chunki men ham musulmonman. Unaqa bu insoniy bir g'ayri-insoniy narsa deb hisoblayman va buni O'zbekistonga shunday bo'lib, ya'ni demokratiya bilan birgalikda ko'chib kelishiga men mutlaqo qarshi odamman. Shunga bir tanish jurnalistim bitta chiroyli misol keltirgan edi, rus jurnalist, oppozitsioner. Bugungi diktatorlar bamisol bir odamni tanasiga kirgan nayza, ya'ni kamonda o'qiga o'xshaydi. Uni kirganda og'riydi u, yurakka yaqin joylashgan holatda turadi va chiqaraman desang, orqasi qayrilgan, jarohat bo'ladi. Ya'ni uni menga nimaga misol keltirgan desangiz, ya'ni bugungi holatda mana Karimov va shunga o'xshagan diktatorlar mana qanchadir vaziyatni boshqarib turibdi. Ular xalqni badanida, ya'ni shu jasadiga o'tib bir kamonda o'qiga kirib olgan. Jarohat bor. Lekin sizdan biz yo bir shu yaxshi mutaxassis emas odam shu narsani chiqaraman desa, katta qon to'kiladi. Ya'ni mana bugun kuzatayotgan voqealar, mana Afg'onistonda, mana shu boshqa ko'p jamiyat davlatlarda birdan xalqqa bir erkinlik berilgandan keyin xalq ichida har xil odamlar bor. Mana shu haddan oshishlik, mana shu qon to'kilishlik, kimlardir millatini eski millat eski tushib ketadi, kimlardir eski nizolar eski tushib ketadi. Mana shundan ustagarlik bilan odamlar foydalanib yomon odamlar. Juda katta qonlar to'kilib, bu misol shunaqa menga yoqqanki, shuning uchun bugun biz shunaqa bir usta jarroh, ya'ni shunaqa usta bir tabibga bo'lishimiz kerakki, mana shu nayzani juda hushyorlik bilan xalqimizga ziyon yetkazmaydigan, imkon qadar ziyon yetkazmaydigan holatda ehtiyot qilib chiqarib olishimiz kerak. Chiqarganda jarohat yetkazmasdan, ya'ni mana shu Karimov sistemasi, Karimov tuzumini hukumatdan ketgandan keyin biz shu yerdagi vaziyatni boshqara olishimiz kerak va bu boshqara olishimiz bugun uje ya'ni ko'rsatadi. Bugungi harakatlarimiz shuni boshqara olamizmi yo'qmi? Shuni ko'rsatadi. Ya'ni mana bugun O'zbekiston xalq harakatini juda ko'p saflari kengayib boryapti. Biz o'ylamagan, xayolimizga kelmagan joydan odamlar kelib, o'zlarining yordamlarini taklif qilyapti. Ular orasida yoshlar bormi, Rustamjon? Yoshlar, masalan, bilamiz, o'sha yoshi bir 40 ga yaqinlashgan, 50 ga yaqinlashgan odamlarda iddao bor, ammo yoshlarda shunaqa iddao bormi? Yosh odamlar ham bor. Kelyapti. Men hozir ularda to'liq nimasini ayta olmayman. O'sha hattoki nimalar ichida ham nimalar bor. Biz 20 yoshda atrofdagilar ham safimizga qo'shilyapti va mana shu vaziyatni boshqarish, o'sha yerda koordinatsiya qilish borgan sari murakkablashib boryapti. Ya'ni moddiy ta'minot, voqeada analiz qiluvchilarga to'g'ri ma'lumot berib turish, mana shu vaziyatdagi bugun boshqara olsak biz, ya'ni O'zbekiston xalq harakati, mana shu yerda biz o'zimiz oldiga qarab sura olsak, ularning orasida chiqqan mojarolarni chiroyli hal qilsak, mana shu birinchi belgi bo'ladi. O'zbekistondagi voqea vaziyatni biz boshqara olamiz, mana O'zbekiston xalq harakati shuni qo'ldan keladi degan belgi bugun uje o'zimizga birinchi o'qish xabar bo'lib keladi. Bo'pti, Rustamjon, mana Nazrullo eshityapsizmi? Ha, eshitaman aka. Narzullo, mana sizning atrofingizdagi sizga o'xshagan boshqa yoshlarda ham shunaqa iddaolar bormi? Ya'ni men yosh bo'lsam ham O'zbekistonni o'ylashim kerak, O'zbekistonda rahbar bo'lib ishlashim kerak yoki O'zbekistonni boshqarishim kerak, O'zbekistonni o'zgartirishim kerak degan fikrlar bormi yoki iloji bo'lsa shu O'zbekistondagi voqelikni bir yomon tush kabi unutib, shu tashqi dunyoda bir yaxshi hayot kechiraman degan orzuda yurganlar ham bormi? Nima deb o'ylaysiz, Narzullo? Menim shaxsan, ya'ni tanidiq misol uchun bolalar bor, abzatli O'zbekiston uchun xizmat qilishni istagan yoshlarimiz ham bor. Lekin masalan bir paytning o'zida men ya'ni sizlarning misol uchun hozircha gaplaringizga hayron qolyapman. Ya'ni demokratiya bilan islomiyat, ya'ni uning nima daxli bor? Ya'ni islomiyat misol uchun hamma narsani istaydi, misol demokratiyani islomiyat bilan uning ya'ni zichlik, ya'ni qarama-qarshilik joyi yo'q-ku. Misol uchun demokratiya, Turkiya ham demokratik davlat,
Malaziya ham demokratiyadir. Ikkala davlat nima uchun rivojlanish bor? Masalan, Iron. Iron misol musulmon davlat, rivojlanish yo'q misol uchun. Ironda siqintilar bor. Lekin misol uchun Turkiya bilan Malaziya misol uchun demokratik davlat, musulmon davlat bir paytning o'zida, lekin bular bir paytda o'zida demokratiya ham olib ketyapti, bir paytda o'zida islomiyat. Yo'q, to'g'ri Narzullo, to'g'ri. Bu falsafiy munozarani men boshqa tarafga burdimki, yoshlarni orasida mana shu siyosatga qiziqish, O'zbekistonni o'zgartirishga intilish bormi? Ya'ni sizda bor ekan, mana Rustamjonda bor ekan. Xo'p, boshqalarda bormi? Bor, ya'ni yaqin o'rtoqlaringizda. Bor, bor aka. Endi biz yana Bishkek studiyasi bilan bog'lansak, Bishkek studiyasidan demak, To'lqinjon, mana Yosh to'lqin degan loyihada ishlaysiz va yoshlarni bilan hamnafas bo'lasiz va bugungi ikkita mana Rustamjon bilan Narzullo siyosiy faol ekanini ko'rdik. Bu Abdullajon ham boshqa yoshlarda ham shunaqa siyosatga qiziqish, O'zbekistonning kelajagini o'ylash bormi yoki o'sha yaltiroq dunyoga qiziqish va O'zbekistondan ketib emigratsiya qilib iloji bor qadar o'sha farovon mamlakatlarda joylashish, yerlashish orzusi sobitroq nima deb o'ylaysiz? Endi shaxsiy bir ko'z qarashim olib gapiradigan bo'lsak, umuman shu yoshlar bilan olib borilayotgan ishlardan kelib chiqib gapiradigan bo'lsak, yoshlarda, O'zbekiston yoshlarida siyosiylanish, siyosiy faollanish so'nggi bir yarim yil ichida bu tobora ortib bormoqda. Balkim bunga shu arab mamlakatlaridagi arab bahori, ya'ni bir qator shu inqiloblar sabab bo'layotgandir. Undan oldin bu narsa pastroq edi, siyosiy faollanish juda ham o'ta ham past edi. Bo'lganda ham asosan shu bir taraflama ya'ni hozirgi bir tuzumni, rejimni qo'llab-quvvatlagan yoshlarning safi ko'proq edi. Endi ayni damda masalan shu Twitterda bo'layotgan, ijtimoiy tarmoqlarda, internetdagi, Facebookda bo'layotgan bir faollanishlardan bir kelib chiqadigan bo'lsak, shu yarim yilning ichida, asosan shu 3-4 oyning ichida yoshlarning siyosiylanishi, siyosiy faollanishi, tanqidiy fikrga ega bo'lishi bu sezilib turibdi. Endi ularning hammasi har xil, diniy tarafdan olib gapiradiganlari bor, shu asosan Yevropadagilari shu demokratik o'zgarishlarga chaqiradiganlari bor. Bular bu har xil, lekin shu men aytmoqchiman, shu yarim yilning ichida shu faollanish, siyosiy faollanish o'sib bormoqda borgan sari. Ya'ni bu endi bugun eshitirishimizda qatnashgan qoldi, o'tganda bir kechirasiz deb to'lqin, mana eshitirishimizda qatnashgan 3 kishini fikrlari siz uchun yangilik emas. Ya'ni bu faollikni siz kutgansiz. Ya'ni bilasiz bunaqa faollik. Shunaqami? Bu mutlaq yangilik emas. Bunday fikrlar yarim yil ilgari ham bor edi. Bu endi bu ko'rsatkich emasda bu qandaydir bir jamiyatning bir qismining fikrini bildiruvchi ko'rsatkich emasda bu endi 2-3 ta odamning shaxsiy fikri deb o'ylasak ham bo'ladi. Lekin umuman olib qaraydigan bo'lsak, rostdan ham shu ayniqsa yarim yilning ichida, so'nggi yarim yilning ichida shu qayerda bo'lmasin, ijtimoiy tarmoqlarda bo'lsin, internetdagi yoki boshqa bir internet sahifalarida bo'lsin. Endi O'zbekistonning ichida bir aytish qiyin, chunki O'zbekistonning ichida bir ko'rsatkich yo'q, yaqqol bir ko'rsatkich. Lekin shu asosan Facebook ijtimoiy tarmog'i, Twitter ijtimoiy tarmog'i, hatto shu Moymir yoki Odnoklassnikidagi bir ochilayotgan guruhlardan olib qaraydigan bo'lsak, shu faollanish katta. Shu bois ham bunday fikrlar bugungi kunda umuman bir nima deydi, bir o'zgacha emas, buni kutsa bo'ladi. Basira, sizga quloq solsak, mana suhbatdoshlarimizni eshitdik va O'zbekistondagi ma'lum bir qatlamlar O'zbekistondagi yoshlarni islomiylashishidan xavotirga tushmoqda va bu xavotirlarda asos bor deb hisoblaysizmi? Basira. Abdulla aka, men bilasizmi, bunga alo. Eshityapman, eshitaman, gapiravering. Eshityapsizmi? Aha. Abdulla aka, men bilasizmi, O'zbekistondagi yoshlar islomiylashyapti deyishdan ozgina o'zimni saqlagan bo'lardim, chunki bunday deb o'ylamayman. Birinchidan. Ikkinchidan, O'zbekistondagi hozir to'lqin aytgandek, O'zbekistondagi yoshlarni faollashayotganiga ham u qadar qo'shilmayman. Chunki shu paytgacha ham o'zbekistonlik yoshlar o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ham ozodlikda, deylik, oddigina ozodlikda maqolalarni ochishga qo'rqishadi.
bu menga xavotir bo'ladi, boshqa bo'ladi, bosim bo'lishi mumkin deb shundan oddiygina bitta shu narsadan cho'chiydi. Hozirgacha mana faqat biz islom dinini aytyapmiz, lekin O'zbekistonda boshqa dinlar yo'qmi? Boshqa din vakillari yo'qmi? O'zbekistonda faqat o'zbek yoshlari yashamaydi-ku. Demakki, o'sha boshida aytganimdek e'tiqod tanlash huquqi berilishi deganda men aytmoqchimanki, u o'zbek bo'la turib musulmon bo'ladimi, katolik bo'ladimi, bu uni shaxsiy huquqi. Biz mana shu narsani 20 yildan keyin erishimiz kerak. Bir yilda erishmasak ham, deylik 5 yilda shu narsaga yetmasak ham, liberal jamiyat, ya'ni o'sha yosh inson shakllangandan keyin o'zi tanlash huquqiga ega bo'lishiga kafolat beradigan bir jamiyat qurishimiz kerak. Va bu o'ylaymanki, aynan mana shu kundagi bugun O'zbekiston 20 yilligini nishonlayotgan yoshlarni qo'lida deb hisoblayman. Chunki ular mana shunday yoshlarni farzandlarini tarbiyalasa, ya'ni tanlash huquqi bilan, so'zlash huquqi bilan, aytish huquqi bilan tarbiyalasa, o'ylaymanki, ana shundagina bizni kelajagimiz porloq bo'ladi. Turkiyani misol keltiramiz, Malayziyani. U yerdagi yoshlarda ham erkin fikrlik bor, ya'ni tolerantlik. Biz mana shu narsani tarbiyalashimiz kerak. Endi mana suhbatdoshlarimizga savollaringiz bormi? Basida mana Nazirullojonga va Rustamjonga. Savol deganda bilmadim, u yana bir fikrimni faqatgina aytmoqchi edim. Savol tarzida emas, siz mana shu tinglovchilarga, yoshlarga bir murojaat qildingiz. O'zbekistonda siyosatga intilayotgan yoshlar ham bor, bularni unutmasligimiz kerak. O'sha qishloqda katta bo'layotgan bir yosh kollej bitiruvchisi yoki maktab bitiruvchisi u nimaga yuridik institutga topshiradi? Chunki u aynan lavozimlik shaxs bo'lishni istaydi. Nima uchun? Pora olish uchun, shu o'qishini oqlash uchun, yangi uy qurish uchun, mashina olish uchun. Biz shuni unutmasligimiz kerak. Yoshlarni ongi hozir nima bilan yashayotganini unutmasligimiz kerak. Faqat hozir O'zbekistonda yoshlarda din degan narsa turgani yo'q. Birinchisi qornini to'yg'izish, uy qurish. Ya'ni oddiy biz hozir moddiy tomonga qarayapmiz. Ma'naviy ongi O'zbekistondagi yoshlarni hozir juda ham sayoz. Shuni ham unutmasligimiz kerak. Ularni ongi faqatgina shu yemak ichmak, jamiyatdagi qandaydir o'rinni egallash, lavozimli shaxs bo'lish, deylik, vazirliklarda ishlab, obro'-e'tiborli bo'lish. Nima uchun? Chunki ko'ryapti, hozirgi jamiyatda aynan shunday shaxslar obro'-e'tiborga ega, ularni davralarga taklif etishadi, boshqa qilishadi. Ya'ni shu O'zbekistonda yoshlarda yaltiraydigan narsaga e'tibor kuchli, ma'naviy dunyoga emas. Nazirullo gap bersak shu savolni. Nazirullo, eshitdingizmi bizni? Rostdan ham shundaymi, ya'ni rostdan ham sizning qishloqdoshlaringiz o'sha yaltiroq narsalarga katta lavozimli bo'lish uchun pora berib o'qishga kirib, katta bo'lganda SMB, militsiya, prokuror bo'lib xalqni ezishga orzumadmi? Narzullo. Masalan, O'zbekistonda yashayotgan yoshlarning 80, ya'ni 80-90% ya'ni 100% desam endi yolg'on bo'ladi, lekin aksariyat xalqimiz O'zbekistonda ya'ni shu tushunchada va shuni istaydi. Ya'ni prokuror bo'lishdi, SMB bo'lishdi va faqat ya'ni poraxo'rlikni istaydi. Ya'ni hech birisi ya'ni masalan men vatanim uchun xizmat qilaman, elim uchun xizmat qilayin yoki bir insonlarga yaxshilik qilayin degan tushuncha yo'q. Ya'ni Basroponing gaplariga 100% men qo'shilaman. Ya'ni chunki men shaxsan o'zimdan olgan nazarda, misol uchun o'rtoqlarim, misol uchun qarindoshlarim bo'lsin, boshqasi bo'lsin, hammasi ham ya'ni shu ya'ni tushunchada. Ya'ni insonlar shu tushunchada. Endi Rustamjon, siz nima deb o'ylaysiz? Mana O'zbekiston ichkarisida balki haqiqatdan ham savob ish qilay, xalqimni o'ylay, vaziyatni o'zgartiray, zulmga qarshi kurashay degan yoshlar siyrakmi? Rustamjon. Suhbatdoshlarimiz aytganda, mana shu sistema, hozirgi boshqaruv sistema o'zini ishini qildi. Ya'ni mana shu 20 yil davomida o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatdi. Bu salbiy ta'siri shundan iboratki, odamlarning orzu-havaslari noto'g'ri tomonga burilgan va ana shu tomonga qarab turib, afsuski bor, unaqa juda ko'p unaqa yoshlarimiz, SMB, prokuratura, mana shu garchi o'zi zulm ko'rsa, o'sha prokurorlardan, SMB xodimlaridan qiynalsa ham, o'sha lekin vaqt kelganda o'zi o'sha o'qishga kirib, ana shu lavozimni orzu qiladi. Bor, shunaqa ta'sir bor, lekin biz bugungi kunda mana shu
yoshlar ichida ham ish olib boryapmiz va unutmaslik kerakki, bugun aholini juda ko'p qismi, mana agar statistikaga ishonsak, 5 million aholi tashqarida yuribdi hozir. Ulardan aksariyati 3 ga to'lgan yoshlar. 18 dan boshlab 25-30 yosh shunaqa bir ishlayman deb turib, chet elga chiqib ketgan odamlar. Albatta mana shuni hisobga olish kerakki, ular tashqarida yuribdi, tashqarida dunyoni ko'ryapti va albatta ular buni solishtiryapti. Solishtiradi. Mana shu O'zbekistondagi vaziyatdan, holatdan solishtirib o'zini xulosalarini qilyapti va xolavorsa biz ham shular bilan ish olib boryapmiz. Xudo xohlasa men o'ylayman, umid qilamanki, yoshlarimiz ichida shunaqa nimalarni ham ko'ryapmiz. Shu qiziqqon haqiqatda millat uchun qayg'uradigan shunaqa yoshlar yetilib chiqyapti, ko'z o'ngimizda bo'lyapti bu ishlar. Va mana shu narsani yana ham rivojlanib, hali odamlar yomonlikka tez ergashganda, yaxshilikka ham shunaqa tezlikda ergashadi. Ana shu havas qilib, shunaqa insonlarni orasida yurganini ko'rgandan keyin mana shu narsaga ham ergashishlik juda tez vaqt ichida bo'ladi deb umid qilaman. Demak, Shvetsiyadan yosh jurnalist Rustamjon Sobitov fikrlar edi. Havo mavjlarida odatni qurultoy eshittirishda o'sha yoshlar 20 yildan keyin qanday jamiyat bo'lishini orzu qilmoqda degan masalani muhokama qilmoqdamiz. To'lqinjon, sizning savollaringiz bormi bizni bugungi mana shu suhbatdoshlarimizga? Endi boya Bashira bilan studiyada gaplashib o'tirganimizda bir qator savollar, sharhlar paydo bo'lgan edi. Endi bu savol desa ham bo'lmaydi, bu ko'proq sharh bo'lsa kerak. Masalan, shu boya islomiy bir jamiyat qurilganda qanday yashash kerak? Masalan, tolerantlik bo'lish kerakmi, bo'lish kerakmasmi? Endi har jamiyatda har xil bir odamlar bo'ladi. Aytaylik, boya shu aytilib o'tildi. Jinsiy bir ozchiliklar haqida gap ketdi. Endi masalan shularni olib qaraydigan bo'lsak, endi bu sotsiologlarning anaqalari, dunyo bo'yicha sotsiologlarning bir tadqiqotlari bor. Buni bir ko'rsatadigan, ya'ni bir har bir jamiyatning kamida 6% shu jinsiy ozchilikka moyillik yoki bo'lmasa jinsiy ozchilikka aloqasi bor yoki jinsiy ozchilik bo'lgan odamlar bo'ladi. Endi shular bor, bularni nima deydi, yo'q qilib bo'lmaydi. Bular hattoki shu jinsiy ozchilikka juda ham yomon qaraydigan Eronda ham bor. Bularni shu maydonlarda odamlarni ko'z o'ngida ossa ham bular bor, bularni yo'q qilib bo'lmaydi. Endi bu shularga bir qanday shunday endi umuman bir jinsiy ozchilikka emas, umuman olib qaraganda shu endi buni ko'pchilik illat deb aytdi. Men endi bir bilmayman bu nima deb atasa bo'ladi-da, demokratik bir terminda atamada. Endi shunaqa narsalarga agar deb atasiz. 20 yildan keyin O'zbekistonda bir islomiy, yo endi boshqa bir narsalar bo'lsa-da, yanada jinsiy ozchilikdan boshqa shu bir jamiyatda yoshchiliklar, boshqa ozchiliklar. Shularga nisbatan agar 20 yildan keyin shu bizning bir suhbatdoshlarimiz aytgandek, O'zbekistonda bir islomiy jamiyat bo'ladigan bo'lsa, bularga nima qilish kerak? Endi bularni yo'q qilib bo'lmaydi. Bular hamisha bo'ladi, bo'lib kelgan va nima deydi, bir haligacha bir instrument topilmaganda bular bilan bir nima deydi, kurashishga yoki ish olib borishga shular bilan nima qilish kerak? Endi bu savolga javob topdi. Javobni mana Abdullajon berdi. Abdullajon aytdiki, o'sha men bilan suhbatda aytdiki, jinsiy ozchiliklarga toqatsiz bo'lamiz degan fikrni aytdi. Endi Narjullar nima deb o'ylaysiz? 20 yildan keyin jamiyatimizda o'sha toqatlilik bo'ladi bularga? Toqatchilik bo'lishiga endi bilmasam endi aka. Siz o'zingiz fikringiz qanaqa? Nima deb o'ylaysiz? O'shalar masalan Turkiyada ham bor, o'sha geylar bor, lezbiyanlar bor. Bor bularda. Turkiya jamiyatida olib chiqib o'sayotgani yo'q-ku o'shalarni. Ha, ularni o'sayotgani yo'q, lekin ya'ni bizda misol uchun hamma narsa misol uchun O'zbekistonda hozirgi paytda ya'ni moddiyatdan ya'ni insonlar yani qiyin vaziyatda bo'lduğunda, misol uchun men misol uchun O'zbekistonda misol ba'zan Ozodlik radiosida yozadi, boshqalar joylarda eshitib qolaman, misol uchun o'zbeklar bu yerda bu narsani qildi, bu narsa bo'pti, u narsa bo'p, ya'ni har xil vaziyatlarda ko'ryapsiz. Misol ularni eshitib biz misol uchun o'zbek xalqini hech bir zamon ya'ni bu o'zbek xalqi juda zo'r bo'pti degan narsani men eshitmadim ya'ni. Bir maqtash bilan ya'ni hech bir zamon maqtash bilan birisini o'ldiribdi, birisini pichoqlab ketibdi, ya'ni birisini misol pulini aldabdi, opdi. Shunaqa narsalar eshitilyapti-da. Narjullo, sizga savol berildi-da, Narjullo. Aytildiki, mana jamiyatda chiday olasizmi mana shunaqa jinsiy ozchiliklarga? Yo'q, men masalan, men shaxsan o'zim bo'lar, ya'ni chiday olmayman. 20 yildan keyin ham chiday olmaysiz, ya'ni. Ya'ni nega, ya'ni bir inson, ya'ni vijdoni bor inson ham chiday olmaydi, ya'ni uni.
Xo'p, Rustamjon, sizchi? Mana Shvetsiyada yashaysiz, Shvetsiya mana shunaqa erkinliklarga o'rnak, boshqalarga namuna bo'ladigan davlat sifatida qaraladi. O'sha jinsiy yo'qotishliklar ko'proq ishga olinadi, ularga e'tibor qaratadi hukumat. Xo'sh, ularni nikohlaydi, yordamlar beradi, qo'llab-quvvatlaydi. Siz mana shu Shvetsiyada yashayapsiz. Sizni fikringiz qanaqa mana shu boradagi? Albatta, men o'zim oldin aytganda, o'zim musulmonman, alhamdulillah. Va men bunaqa narsaga mutlaqo qarshiman. Va men keyinroq javob bermoqchi edim. Har bitta narsani sababi va oqibati bo'lganda, bu narsani ham kelib chiqish sababi bor mening nazarimda. Mana mash yerda, mana shu o'rinlarda shu dindorlarimiz, mana shu qorakalarimiz, mana shu Qur'onni yod bilgan yoki masalan shu diniy ta'limoti bo'lgan odamlarimiz mash yerda ishga tushishi kerak. Mash yer ularni ishlaydigan maydoni. Jamiyatda har bitta narsani o'zini o'rni bo'lganda, mana shu yerda ular ham yoshlarimizga qanday tarbiya berish kerak, qanday ta'limot berish kerak. Bu asli mana shu Shvetsiyani dinga nisbatan munosabatini oqibati. Chunki bular mana shu yaqinda qaror qabul qilishdi. Mana cherkovlarda o'zini nimalariga shu nikoh o'qiydigan xodimlariga ularni pastor deydi. Mana shu narsani shart sifatida qo'yildi. Ular hozir mana shu siz aytgan odamlarga jinsiy yoshchilikka nikohlar o'qishadi. Garchi ularga erkak bilan erkak nikohlanadi, xotin bilan xotin nikohlanadi. Shu narsalar bo'lyapti, shu narsalar ketyapti va u o'zlari ham bu narsadan qiynalyapti. Lekin cherkovda davom ettirishi uchun, yo'qolib ketmasligi uchun ular mana shu sistemaga bo'yin egishga majbur bo'lyapti, garchi yo'qmiz. Demoqchimanki, siz o'zingiz masalan bag'ri kenglik degan narsa bor-ku, mana uni ishi, uni shaxsiy ishi deb sizga tajovuz qilmasa bo'ldi. Ya'ni o'rtada bir devor bor. Devor daryog'ida u ishni o'qisin, siz bu yog'ida o'sha o'zingiz bilganingiz qiling. Shu yaxshi emasmi bag'ri kenglik? Nima deb o'ylaysiz? Har bitta bag'ri kenglikda o'zini chegarasi bo'ladi. Misol uchun bu qiziq tendensiyaki, bu odamga ma'lum bir erkinlik berilgandan keyin ular birlashib olib ko'chalarda namoyish o'tkazishni xohishini bildirishyaptida. Bu davom etyapti. Bu hali bitta joyda to'xtaydigan narsa emas ekanda, mana bu kuzatyapmiz. Ya'ni sen bo'pti, mayli shu nikohingni o'qi, boshqa qil degandan keyin, yo'q, bu menga kam. Men ko'chaga chiqib hammaga o'zimni ko'rsataman, xohlagan kiyimimda chiqaman va mana shu naqaligimni hammaga e'lon qilaman deb turib, shu kunni belgilashib, shunaqa narsalarni o'tkazishyapti. Bu narsani уже mana Yevropa rasmona muammoga yo'liqyapti. Mana hozir pedofiliya, shunga o'xshagan narsalar ham bu narsa bilan chambarsa bog'liq deb bilaman. Bular o'zlari hozir kirib olgan mana shu boshi berk ko'chada ancha o'ylanib shu narsa haqida rasmona boshqatirishyapti. Chunki mana shu ommaviy ravishda ketib qolyapti. Ya'ni siz bu narsani qabul qila olmaysiz, Rustamjon? Yo'q, absolut men shun qabul qilinmaydigan narsa. Demak, havo majlarida qurultoy eshittirish edi. Abdulla Iskandar olib bordim bu eshittirishni. Bishkek studiyasidan Basira va To'lqinjon, mana eshittirishimizga yakun yasasak. Basira, men fikrimcha, demak, bugungi O'zbekistondagi o'sha nima deymiz, bag'ri torlik, turli fikrlarga chiday olmaslik degan narsalar yana 20 yil davom etadigan nazarimda shunaqa davom etsa kerak deb o'ylayapman. Yoshlarda liberalizmga ishtiyoqni kamroq ko'ryapman. Lekin men ham mana shu hozirgi bugungi suhbatda xuddi shu narsani sezgandek bo'ldim. Havo mavjlarida ozodlikni qurultoy eshittirishi edi. Kavina Abdulla Iskandar eshittirishni Pragadan olib bordim. Bugungi eshittirishimizda ishtirok etgan yoshlarning barchasiga tinglovchilar nomidan rahmatlar aytamiz. O'zbekiston va Markaziy Osiyodagi siyosat borasida qit'alararo muloqot. Ozodlikning qurultoy eshittirishida. Bugungi kun oldimizga qo'ygan savollarning siyosiy javobini siz bilan birga qurultoyda qidiramiz.